Assalomu alaykum. Tesla Model S75 elektromobili sotiladi. Mashina ideal holatda turibdi. Hech qanaqa kraskasi, petnolari ham yo'q. Bu mashina 3.3 sekundda 100 ga chiqar ekan 0 dan. Bitta zaryadka bilan 450 km yuradi O'zbekiston sharoitida. Bu mashinani umuman avtomobil haydashni bilmaydigan odam ham bemalol boshqarishi mumkin. Chunki avtopilot mavjud bunda. O'zini o'zi boshqarish funksiyasi bor. 2016-yil ishlab chiqarilgan. Narxi 56 ming dollar aytilyapti. Murojaat uchun telefon raqami 88lik kod bilan 580 77 77. Haqiqiy kelajak mashinasi.